Voy, uyingizga sovchilikka keldik. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Uzr. Ko'ngillamang, hali hech narsa bo'lgani yo'q. Man oldin tayyorlagan narsasiga yeb ko'raman. Yoqsa uylanaman. Тоже мне. Какая безвкусная. Ketdik, mam, bo'lmaydi. Qanaqa qiz tarbiyalayapsizlar? Bechora qizim shu yoshligida onasi olamdan o'tgandan keyin yetim qolgan. Manga актёрский qilmanglar unaqa. Нормальный ovqat qilsin edi. Qilgan ovqati menga yoqmadi. Kim o'rgatsin bu bechora qizimga? E, bu bahona bo'lolmaydi, amaki. O'zingizni qiynamang. Qizi chiroyli ekan. Chiroy bilan qorningiz to'yadimi? Yo'q. Другой вариант есть? Есть. Давайте. Идемте. Endi qizim. To'xtang, xolashka. Oldin qizingizni ko'raylik, qo'ldan ovqat yeb ko'raylik, shunga qarab baho beramiz. O'g'limi judayam didi nozikda. Nozik. Assalomu alaykum. Ya nimaga g'irromlik qilyapsizlar? Nimaga g'irromlik qilyapsizlar? Xola, man sizga qizingizni chaqiring dedim, xolasini emas. Xolajonisi, bizga qizingizni chaqirib yuborsangiz. Man Noziyni o'ziman. Noziksizmi? Nozik muncha nozik. Какой вкус? Какой аромат, прелесть. Bularni qanday tayyorladingiz, Nozik? Man ovqatga milter yog'laridan soldim. Salatiga milter mayonezdan, pishiriqlarni esa milter margarindan qildim. Milter baribir yaxshida. Men Nozikka uylanaman. Keyin qanday bo'qasan? Ayajon, shuncha buqa boqdimmi? Nozikni boqolmayman. Nozikcham o'zimni. Injiqcham. To'pay! Ey, to'pay dedim ha! Yo'q, tishlaysan sen. Ey, tishlamayman, bitta o'pay! Nozik nihol bo'yingdan, janona qiz, janona.